Artur Konan Doyl, ingliz yozuvchisi, mutafakkir va publitsist, tibbiyot va huquq fanlari doktori. Jahon adabiyotida detektiv va sarguzasht janrlarining benazir bilimdoni sifatida tanilgan mashhur adib. Konan Doylga bosh qahramoni istiqbar Sherlok Holmes bo'lgan detektiv janridagi Baskervillar iti, Dahshatlar vodiysi, sarguzasht qissalari va Sherlok Holmes sarguzashtlari hikoyalar to'plamlari beqiyos shuhrat keltirgan. Artur Konan Doylning e'tiboringizga havola etiladigan mashhur istiqbar Sherlok Holmesning so'nggi sarguzashtlari va bir qator detektiv, psixologik va tarixiy sarguzashtlari mazkur adabiy janrlar sohasida qalam tebratuvchi adiblar orasida u chindan ham ustoz maqomida ekanligining isbotidir. Sherlok Holmesning so'nggi sarguzashtlari asari haqida gapirib bermoqchiman. Ushbu asar buyuk detektiv Sherlok Holmesning eng so'nggi va eng murakkab sarguzashtlarini o'z ichiga olgan hikoyalar to'plamidir. Asarda har bir voqea alohida hikoya tarzida berilgan bo'lib, unda turli sirli jinoyatlar tasvirlanadi. Masalan, ba'zida qimmatbaho buyumlar yo'qoladi, ba'zida esa sababsiz o'limlar sodir bo'ladi. Bu voqealar boshida juda chalkash va tushunarsiz bo'lib ko'rinadi. Ammo aynan shu yerda Sherlok Holmesning o'tkir aqli namoyon bo'ladi. U oddiy odamlar e'tibor bermaydigan juda kichik detallarni sezadi. Masalan, kiyimdagi kichkina dog', odamning gapirish uslubi yoki hatto xarakteridagi o'zgarishlar orqali u katta xulosalarga keladi. Holmes jinoyatlarni kuch bilan emas, balki aql, mantiq va kuzatuv orqali ochadi. Shu sababli u boshqa detektivlardan ajralib turadi. Asarda Holmesning eng yaqin do'sti Watson muhim o'rin tutadi. U voqealarni hikoya qilib beradi va o'quvchiga yanada tushunarli qiladi. Watson orqali biz voqealarni oddiy inson ko'zi bilan ko'ramiz. Holmes esa ularning yashirin tomonlarini ochib beradi. Bu asarning eng muhim jihati shundaki, har bir hikoya oxirida kutilmagan yechim bo'ladi. O'quvchi voqeani bir xil deb o'ylaydi, ammo yakunda butunlay boshqacha haqiqat ochiladi. Asarning asosiy g'oyasi haqiqatni topish uchun shoshilmaslik, har bir detalga e'tibor berish va chuqur fikrlash zarurligidir. Shuningdek, bu asar inson tabiatining murakkabligini ham ko'rsatadi. Chunki jinoyatlarning sababi ko'pincha hasad, boylikka qiziqish yoki qasos kabi hissiyotlar bilan bog'liq bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, bu asar nafaqat qiziqarli detektiv hikoya, balki insonni fikrlashga, tahlil qilishga va haqiqatni izlashga o'rgatadigan asardir.